Assalomu alaykum. Ishqilib eplatlaringmi? Xudo xolasa bitta ko'ring aka. Do'stlar, Farg'onadamiz, poytaxt mavzesida. Bu joyda kvartirani 0 dan podключ holatigacha olganmiz. Bunda bizga Dilshod akam prorabimiz bilan hamkorlikda ishlaganmiz. Hozir uyda egasi ham kelyapti. Uyda ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum. Ishqilib eplatlaringmi? Xudo xolasa bitta ko'ring aka. Qarang lekin. Ertaga gapsiz o'tirasiz, bu yer Eltinga bu uy. Bo'ldi aka. Xudo xolasa. Ey! Ey! Voy! Telefon bormi? O'zlar qildilaringmi? Aka. Ichkari balkonlar. O, daraxt pardalariga. Elnorat aka, endi mana uyni ko'rdingiz. Xudo xolasa Elton akaga yoqsa kerak. Ya Eltonga ko'rsatamiz. To'g'risini aytaman, o'rtoqlar o'z syomka qo'yasiz, bunimi? Ha, qo'y. O'rtoqlar bitta narsa aytaman, men bergan pulimga roziman, lekin unaqa uncha pulga buni bu darajada bo'ladi deb tasavvur qilmagan edim. To'g'ri, boshida haligi dizaynerskiy rasmlarni tashlaganingizda ma'qul kelgan, lekin masalan mana pardalarni hamma yo'qda o'zlari qilgan. Men bitta televizor olib berdim. Televizor olib berdim. Qolgan narsa polning ichida. Ya'ni bitta savol to'pli poli. To'pli pol bo'lgan 100%. Vanna xonalar. Vanna xonalar ham ofis bo'lgani uchun radiatorlardan foydalaniladi. Joy ekonom qilish maqsadida. Xillas o'rtoqlar menga yoqdi. Sardor o'z begona emas menga. Qivizida o'ynagan biz bilan. Rahmat. Dilshod aka bilan tanishdik. Xudo xolasa yaxshi niyat, yana kvartira remont qildiradigan bo'lsa, sizlarga telefon qilib o'raman. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Zo'r lekin. Rahmat aka.